Buxoroda viloyat adliya boshqarmasi tashabbusi bilan Konstitutsiya kelajagimiz kafolati shiori ostida huquqiy aksiya tashkil etildi. Unda viloyatdagi madaniy markazlar, nodavlat notijorat tashkilotlari, davlat xizmatlari markazlari vakillari, ta'lim muassasalari talaba yoshlari ishtirok etishdi. Dilrabo Namozova 15 yildan buyon nogironlar jamiyatining Shofirkon tumani bo'limiga rahbarlik qilib keladi. Tumanimizda yuzlab imkoniyati cheklangan insonlar bor. Ularning aksariyati o'qishni, o'ziga mos kasb-hunarni egallashni, oilasiga daromad kiritishni istaydi. Ammo bugungacha imkoniyati cheklangan insonni hech bir tashkilot ishga qabul qilishni istamasdi. Biz kabi nogironlarning huquqlarini himoya qilishga qaratilgan islohotlar bugun bizning ham orzularimizga qanot bo'lmoqda, deydi hayajon bilan. 15 yildan beri oylik maosh bizda yo'q edi. Hozir endi qanaqa quvonchlar bilan aytsam sizga, mana 2 oydirki bu yil hisobidan prezidentimiz, davlat rahbarlarimiz tomonidan mana yangi qaror qonunlar chiqarilib, bizni oylik maoshi bilan ta'minlashdi. Bu narsa bilasizmi, qanaqa motivatsiya beradi? Mana hozir chiqayotgan yangi O'zbekistonda konstitutsiyada yangi normalar ishlab chiqarilyapti. Bunda ham imkoniyat cheklangan insonlar uchun qanchalik imkoniyatlar yaratilyapti. Bu juda ham bu imkoniyat cheklangan insonlar uchun katta motivatsiya beradi. Huquqiy saylda Dilrabo oponing qo'l ostida hunar egallayotgan xotin-qizlar va yana o'nlab imkoniyati cheklangan yurtdoshlarimizning mahsulotlari yarmarkasi ham tashkil etildi. Ularga ham yangilanayotgan konstitutsiyada imkoniyati cheklangan insonlar huquq va manfaatlarini ta'minlashga qaratilgan o'zgarishlar haqida gapirib berildi. Shu bilan birga tadbirda yoshlar ishtirokida turli viktorinalar, savol-javoblar tashkil etilib, ishtirokchilarning huquqiy bilimi va yangi tahrirda qabul qilinishi kutilayotgan konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishlar haqidagi xabardorlik darajasi oshirildi. Bu aksiyani tashkil etishdan asosiy maqsad bugungi kundagi jadal borayotgan referendum, ya'ni siyosiy jarayonda yoshlarning faolligini oshirish, ularni konstitutsiyaga kiritayotgan o'zgartirishlarda o'zlarining fikrlarini aytib bera olishlari, ularni o'zlarining fikrlarini bildirishlari va bu siyosiy jarayonda faol qatnashishlari uchun tashkil etildi. Bugungi huquqiy aksiya doirasida fuqarolarimizga notariuslar tomonidan, fuqaro bo'limlari xodimlari tomonidan va advokatlar tomonidan fuqarolarga huquqiy maslahatlar berilyapti. Davlat xizmati markazlari tomonidan davlat xizmatlari ko'rsatilyapti. Tadbirda so'zga chiqqanlar barchani huquqiy demokratik va ijtimoiy davlat tamoyilining huquqiy asosi bo'lgan yangi tahrirdagi konstitutsiyaning qabul qilinish jarayonlarida faol ishtirok etishga chaqirdilar.